Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda rasman majburiy emlash to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Yo'l patrul xizmati xodimini tasvirlangan videoni tarqatgan haydovchi qamoqqa olindi. Tarixchi olima Dono Ziyoyeva vafot etdi. Farg'onada 11 yoshli bolakay 2 yil amakisi tomonidan zo'rlab kelinganligi aniqlandi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Tarixchi olima Dono Ziyoyeva vafot etdi. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti ilmiy xodimi tarixshunos olima professor Dono Hamidovna Ziyoyeva vafot etdi. Dono Ziyoyeva ilmiy faoliyatini 1983 yil Tarix institutida kichik ilmiy xodimlikdan boshlab, institutning ilmiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari, 19-20 asr tarixi bo'limi mudiri kabi mas'uliyatli lavozimlarda xizmat qilib kelgan. Olima 1990 yil Turkistonda 19-20 asr boshidagi milliy ozodlik harakati tarixshunosligi mavzusida nomzodlik. 1999 yil 1917-24 yillarda Turkistondagi milliy ozodlik harakatlari 20 asr tarixshunosligida mavzularida doktorlik dissertatsiyalarini muvaffaqiyatli himoya qilgan. Olima rahbarligida O'zbekiston tarixining 5 jildi, O'zbekiston tarixi xrestomatiyasining 4 jildi va boshqa qator to'plamlar nashr etilgan. Farg'onada 11 yoshli bolakay 2 yil amakisi tomonidan zo'rlab kelinganligi aniqlandi. Voyaga yetmagan 11 yoshli bola 1973 yilda tug'ilgan amakisi tomonidan 2 yil davomida zo'rlab kelingan. Bu haqda bloger Aqida Xanum Facebook'dagi sahifasida ma'lum qildi. 3 nafar farzandim bor, turmush o'rtog'im bilan ko'p janjallashib qolardik. Hatto turmush o'rtog'im uyimizni sotib, bizni ko'chaga haydagan paytlari bo'ldi. Bir kunda 40-50 litr sut sotib kelganimda ham shu o'g'lim bilan bitta non olib yerdik xolos. Ro'zg'orimga yordam bo'lsin deya ortiqcha narsa yemasdim. Er-xotin bitta chorva fermasida ishlardik. Bir kuni o'g'limning zo'rlanganligini bilib qoldim. Shunda turmush o'rtog'imga akangiz o'g'limni zo'rlab qo'yibdi. Xabaringiz bormi desam, ha bilaman, lekin nima qilay? U meni akam, so'yib tashlamayman-ku dedi, gapirib beradi bolaning onasi. Aniqlanishicha, u o'g'lini 7 yoshida qaynakasiga farzandlikka bergan. Bu ish 2018 yoki 2019 yilda boshlandi. Birinchi buvamni tomorqasiga ekinlarni sug'orishga borganimizda bo'lgan. Ikkinchisi 3-4 oydan keyin qo'yimiz qo'chqor tuqqanida shuni emizishga birga borganimizda bo'lgan. Og'riq zo'ridan ko'pincha buvamga aytmoqchi bo'lganman, ammo ayta olmaganman. Bu ish anchadan beri davom etib kelardi. Bir kuni noiloj buvamga aytishga majbur bo'ldim. O'tgan yilning may oyida oyim meni shifokorga olib bordilar dedi 11 yoshli bolakay. Ma'lum bo'lishicha shifokor, mahalla profilaktika inspektori va boshqalarning gaplariga qaramay bolaning onasi, buvasi andisha sababli 48 yoshli amakiga qarshi ish ochishni rad qilishgan. Rasman majburiy emlash to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. O'zbekiston prezidenti O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga aholining sanitariya-epidemiologik osoyishtaligini ta'minlashga qaratilgan o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi. Qonun bilan Mehnat kodeksining 113 moddasiga xodim karantinli va yuqumli kasalliklar tahdidi bo'lganda bosh davlat sanitariya vrachi qarori asosida profilaktik emlashdan o'tishni rad etsa, ish beruvchi uni ishga qo'ymaslikka haqli ekanligiga oid qo'shimcha kiritildi. Fuqarolar sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi qonunga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, karantinli va xavfli yuqumli kasalliklar tarqalishi tahdidi bo'lganda bosh davlat sanitariya vrachining qarori asosida aholini profilaktik emlashdan o'tkazish joriy etilishi belgilandi. Qonun rasmiy e'lon qilingandan so'ng kuchga kiradi. Yo'l patrul xizmati xodimini tasvirlangan videoni tarqatgan haydovchi qamoqqa olindi. Ijtimoiy tarmoqda Sirdaryo viloyati hududida yo'l patrul xizmati xodimiga tegishli Nexia qarama-qarshi yo'nalish bo'ylab harakatlanib Lacetti'ga urilgani aytilgan video tarqaldi. Video ichki ishlar bo'limi axborot xizmati mazkur voqea aslida qanday yuzaga kelganligini tasvirlagan lavha bilan bo'lishdi. Ma'lum bo'lishicha 30 iyul kuni soat 11:00 da Sirdaryo viloyati hududidan o'tuvchi Toshkent-Dushanbe M34 avtomobil yo'lining 81 kilometrida tuman ichki ishlar bo'limi 3 sonli mahalla ichki ishlar bo'limi yo'l patrul xizmati xodimlari xizmat olib borayotgan vaqtida Lacetti avtomobilini to'xtatgan. Avtomashinaga tegishli hujjatlarni tekshirish jarayonida Lacetti'ning orqa oynalarini qoraytirishga ruxsat bo'lgan, biroq old oynalarning tusini o'zgartirishga hujjat bo'lmaganligi aniqlangan. Yo'l patrul xizmati inspektori belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma
rasmiylashtirib, avtomobilni jarima maydonchasiga joylashtirishni aytgan vaqtida haydovchi xodimni xizmat vazifasini bajarishdan voz kechishga undagan, uni haqorat qilgan, mashinani orqa tomonga boshqarib, inspektor ustiga haydagan. Haydovchi voqea joyidan ketmoqchi bo'lganida yo'l patrul xizmati xodimi avtomobilning old tarafiga o'tgach, biroq qoida buzar haydovchi mashinani oldinga haydab, xodimga tan jarohati yetkazgan. Yo'l patrul xizmati inspektori B. Abdusamatov o'ziga tegishli avtomobilda o'z yuz bergan holat yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i nomiga bildirgi bilan murojaat qilish maqsadida bo'limga yo'l olgan. Yo'lda ketish vaqtida qoidabuzar Lacetti haydovchisi o'z mashinasini yo'lning o'ng tarafiga to'xtatib, old yon oynalardagi tonirovkani yulayotganligini ko'rgan va holatni tasvirga olish uchun mashinani ortga burgan. Yo'l patrul xizmati xodimining qaytayotganligini ko'rgan haydovchi boshqaruvdagi avtomobili bilan qasddan xodimning yo'liga chiqib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Yo'l patrul xodimi haydovchiga barcha holatlar body kamera yordamida tasvirga olinganligini aytganida, u body kamera va inspektorning pogonini yulib olib, 25-30 metr uzoqlik otib yuborgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Sirdaryo tumani prokuraturasi tomonidan haydovchiga nisbatan Jinoyat kodeksining 219-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida qamoqqa olingan. 2016-yildagi prezident saylovida milliy tiklanish yutqizishga tayyor bo'lib maydonga kirgan. 2016-yilda o'tkazilgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida Milliy tiklanish partiyasi nomzodi g'olib bo'lish uchun harakat qilmagan. Partiya saylovning natijalariga tayyor bo'lib maydonga kirgan. Bu haqda partiya raisi Alisher Qodirov qalampir.uz'ga bergan intervyusida so'z ochdi. Ma'lumki, O'zbekistonda so'nggi prezident saylovi 2016-yilning dekabr oyida o'tkazildi. Unda Shavkat Mirziyoyev, Sarvar Otamurodov, Narimon Umarov va Xotamjon Ketmonov o'zaro kuch sinashgan. Sarvar Otamurodovni yoqlab 421055 nafar saylovchi yoki ovoz berishda ishtirok etgan saylovchilarning umumiy sonining 2.35% Shavkat Mirziyoyevni yoqlab 15,960,724 nafar saylovchi yoki ovoz berishda ishtirok etgan saylovchilarning umumiy sonining 88.61% Xotamjon Ketmonovni yoqlab 669,187 nafar saylovchi yoki 3.73% Narimon Umarovni yoqlab 619,972 nafar saylovchi yoki 3.46% saylovchi ovoz bergan. Shuningdek, Milliy tiklanish partiyasi 2015-yilda o'tkazilgan prezident saylovida ham katta farq bilan g'alabani boy berib, partiya nomzodi Akmal Saidov Islom Karimovga yutqazgan. U bor yo'g'i 583309 ta ovoz olgan. Xo'sh, nega O'zbekistonda 3 nomzod to'plagan ovozlar 4-chi nomzodlikdan keskin farq qiladi? Bu masalaga ikki tomonlama yondashish kerak. O'tgan davrlardagi saylovlarda qayd etilgan natijalar nomzodlarning tom ma'noda harakat qilganligi yoki qilmaganligi bilan ham bog'liq. Men birinchi prezidentimiz davridagi saylovlar haqida gapirmoqchi emasman, chunki men o'sha davrda bevosita qo'lim bilan biror ish qilmaganman va ko'zim bilan nimanidir ko'rmaganman. Shuning uchun bu borada nimadir gapirishim noto'g'ri bo'ladi. Havodan olib gapirish mumkin, lekin bu to'g'ri bo'lmaydi, dedi Alisher Qodirov. Partiya raisiga ko'ra, o'sha vaqtda prezident saylovida qatnashganlarning jasorati saylovda yutishga ishonchi bo'lmagan. Bir narsani aytishim mumkin, partiyamizning nomzodlari natijaga tayyor bo'lib targ'ibot ishlarini olib borgan deb hisoblayman. Chunki biz o'sha paytdagi dasturlar bilan tanishib chiqdik, chiqishlarni ko'rdik, saylovchilarga murojaatlarni ko'rdik va ularga biz bugun xohlayotgan g'oyalar, partiyaning jamiyatni o'zgartirish uchun berayotgan aniq takliflar shijoat bilan aytilmagan. Fikrimcha, ularning o'zida ham ishonchsizlik bo'lgan. 2016-yilgi saylovda o'zim ham bevosita ishtirok etganman va bu jarayonlarni juda yaxshi bilaman. Butun hurmatimni saqlagan holda aytamanki, partiya g'olib bo'lish uchun harakat qilmagan. Bu narsani tan olishimiz kerak, dedi Alisher Qodirov. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda navbatdagi prezident saylovi joriy yilning 24-oktyabr kuni bo'lib o'tishi belgilangan. Markaziy saylov komissiyasi 23 iyuldan e'tiboran prezident saylovi kampaniyasiga start beradi. O'zbek harbiy kolonnasi vertolyotlar hamrohligida Tojikistonga yetib oldi. Kecha 1 avgust kuni Surxondaryo viloyatidagi harbiy qismdan yo'lga chiqqan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari o'zbek-rus-tojik hamkorligidagi o'quv mashg'ulotlarida ishtirok etish uchun uzoq masofali marsh asosida Tojikiston Respublikasiga yetib bordi. Bu haqda Mudofaa vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. Qayd etilishicha, mazkur hamkorlikdagi mashg'ulotlardan ko'zlangan asosiy maqsad Markaziy Osiyo mintaqasida barqarorlikni mustahkamlash, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xavf-xatarlarni oldini olish, maxsus operatsiyalar o'tkazishni rejalashtirish hamda qo'shinlarni tayyorlash, o'zaro tajriba almashishdan iborat.